Men uchun bir go'zal she'r yozib bering. O'qisam ruhimni erkalab o'tsin, men kabi jannatga oshiq qalblarning qalbida bir umr yod bo'lib ketsin. Men uchun bir go'zal she'r yozib bering, yuragimni qoniga qorishib ketsin, yozilsa qog'ozga qon bo'lib siyoh, o'qilsa quyoshdek yorishib ketsin. Men uchun bir go'zal she'r yozib bering, jonlarni joniga tutashib ketsin, Allohdan Qur'onning kalomi bo'lib, savobi ehsonlar ulashib ketsin. Men uchun bir go'zal she'r yozib bering, duru salovatlar yig'ilib tursin, joynamoz ustida Allohim deya boshimiz sajdaga egilib tursin.